Tu. Voh! Videoni bilmayman. Ha, videoni olibdi. Masalan, bilan bugungi videoda biz shu eng sing parkingimi esimda yo'q. Mana shu o'yinni o'ynaymiz. Hozir biz Nexia 1 haydayapmiz. Nexia 1 oldim. Pulim unchalik ham ko'p emas. Nexia 1 ga yetdi. Mana oldilarini, mana bu orqadagi narsa nimagadir foyda bo'lgan, bilmadim nimaga, o'zi yo'q bo'lib qolar. Ketdik, unda biza haydaymiz u yoqqa. Yura qol endi, Nexia. Orqada tosh. Orqada tosh, ha, ko'rdim. Ketdik. Haydadik, a? Ukam? Bu Nexia bir qara, o, Nexia'mi yo? Salonni qaranglar sizlar, salonni. Salon qorayib ketgan bo'lsa, Nexia kuchi, to'g'rimi? Qara, mana bunaqa narsalari ham bo'lardi. Mana mexanika. Mexanikada haydaymiz. Nimagadir bu yerda sport sanoq nimaga? Mexanika, lekin bu ham mexanikaga o'xshaydi. Mexanikada haydaymiz. Bo'ldi, mexanikadamiz. Hoppa. Avtomatda ham mexanika bo'lishi kerak hozir. Ana mexanikadamiz. Orqaga haydash kerak. Hoppala. Birga qo'yib haydaymiz. Ikkiga qo'yib haydaymiz. Uchga qo'yib haydaymiz. Birga qo'yamiz. Hayda, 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 uchga qo'ydik. Ko'rdinglarmi, uka, gapiryapsanmi, yo'qmi? Eshitilyaptimi, ukam? Ukam menimcha eshitilyapti. Ukam menimcha gapirmayapti. Vallo, birinchilar like va birinchi qo'shib sizlarga bu zo'r o'yin deb aytaman. Va bu zo'r o'yin qayerda chiqadi desanglar, ссылка nima deydi? Kommentariyamda bo'ladi. Kommentariyamda, kommentariyadan olib desanglar bo'ladi. Postlarimni ichida ham bo'ladi. Xo'p. Ketdik, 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 ketdik. Shu o'yin o'ynab mazza qilsanglar bo'ladi, pul ham topsanglar bo'ladi. O'zim o'rgataman sizlarga shu kursda. To'xta, ma ivo qara. Ukam, qara. To'xta. E, qara, yonmas ekan mana bitta, ko'rdingmi? Mana, qara, mana hayda. Va hayda, siz hayda, man gapirib turaman, san gapirishing shart emas, gapirsang ham bo'ladi. Nimaga Amerikani bosasan? O'zing. Bola bilachilar, yana bitta bir marta aytaman, qaranglar. Mana shu o'yinni topmoqchi bo'lsanglar, to'g'rimi? Bizani kommentariyamizni pastda bo'ladi, to'g'rimi? Kommentariyamizda bo'ladi. Shu o'yinni mazza qilib pul topish kerak ekan bu mashinalarni olish uchun, to'g'rimi? O'zim sizlarga обзор qilib beraman. Da, ukam, biza gelma-gelishdan boshlab o'ynaymiz, ukam. Do'stlar, Bilolga ko'p pul yozib bergan. Da, Bilolbek uzma. Yo'q. Hozir menda 106ta, nima deydi? 106ta pulim bor. Ko'rgansan? Ana, Qani? Ana. Ha, yo'lga qara, haydaylik. Hop. Nexia bir zo'rmi, Nexia 2 mi? Nexia 2 ham foyda beramiz, to'g'rimi? Ikkinchi qismi ham chiqadi. Qanday? Kelishgani. Endi. Da, ekan, вообще ko'rinmasda, qara. Qanaqa qilib yo'q ko'rasan. Bu nima deydi, shu розовый narsalar ham sizlarda paydo bo'ladi, lekin bir oydan keyin yo'qolib ketadi. Yo'qotib. Yo'q, bir oydan keyin yo'q. Qani? Ha, bir oydan keyin yo'qolib ketadi. Haydachi. Haydasam ham farqi yo'q. Yopishib ketdi. Chunki qara, bu bir oydan keyin yo'qoladi, uka, bolalar, bir oydan keyin yo'qoladi. Shuning uchun tez o'yinni ko'chirib olib. Boshqa bu yerdan o'tib turdi. Aha, Nexia 2 olamizmi, bolalar? Ha, Nexia 1. Ha, ikkimi? Nexia 2. To'xtab turib videoni. Mana Nexia 2 ga almashtirdik. Mana Nexia 2 ni. Mana saloni, mana. Zo'rmi salon turishini qaranglar, salon juda zo'r salon. Va oq Nexia o'ygan. Endi Nexia 2 da ukam, sen birinchi boshlaysan, давай. Ana. Orqaga haydashim kerak. Ana, ko'rdingizlarmi? Rrr degani afani o'yinni ko'tarib olinglar. Gentra ko'rdinglar, Gentra olganimiz. Lekin Gentra 55 70 ming turadi, qo'shibdi. 62 Nexia 25 25 mi? Yo'q, Nexia 2. Nexia 25 Nexia esa ichida. Dollarda bilmayman o'zim. Yo'q, 2000 dollar. Lekin noto'g'ri ham bo'lishi mumkin. Qarang, qarab olinglar. To'xtasa ham bo'ladi, qarang. Mana. Ko'rdinglar? Halovatlar ham ishlaydi, короче. Bu yoqda bir Bu yoqda bir bor ekan, bu shu joylarda sayr qilib yuribmiz. U tuz haydadi. Tez desang bo'ladi. Скорость qara, скорость yurib ketyapsan. Bir yurib ketyapsan. Qizil yondi, qizil. Bir yurib ketyapsan. Uchga qo'ydi. Ikkiga urdi. Hadi, давай. Yashil yondi, yashil. Ana svetofor qizil ham chiqdi. Yana qizil bu. Ey, svetofor muncha ko'p. Bu yerda baydorga teng ketgan. Taksichilik qilamiz. Yo'q, hozir bo'lmaydi. Mana yaqin bo'ladi. Hech bo'lmasa. Yonmaymi? Yonadi, akang. Bakoy olamiz. Боковой ga qaraysan, боковой ga chiqasan. Apitlar. Hayda, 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 hayda. Gaz, gaz. Bo'ldi mana. Nega bosasan, kallang? Da. Kallang bosasan, kallang yo'qmi? Haydaymiz. Haydashni boshlaymiz. Necha ikkina yo'li bor. Haydadi, ketdi, necha ikkiligida. Ketdi. Tiktindish, tiktindish. Gentra ham emas, yaqinda anavi mashina ham chiqadi. Ketdik, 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 ketdik. Baba ham bu ichida. Ketdik, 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 ketdik. O'zingga qarab yur. Balasani bosamiz, sekin. Kamera bor, kamera. Qizilni bosish kerak. Numarim ko'rganmi? Qo'l bo'lib qisib yuramiz, akalar. Mana shu 20 40dan chiqib 60ga chiqib ketsa, radarga tushdim, bo'ldi. Nomer qo'yganmisan? Haydadik, mo'llim voy. Shunga to'xtab radar to'la. Ha? Radar to'lashim kerak. Shunga to'xtab, gashib, ishini gashib qo'yib, Nexia bakosida Voy, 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 yo'lga chiqib ketdim. Keyin Nexia ikkini to'xtab, keyin tushib, gashib olib keyin qo'y, keyin tushib o'tir. Ukam, buni qara, sekin haydash kerak. Radar pop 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 nima qilyapti? Beringlar. Ukam, qo'rqyapman man. Nomer qo'yganmisan, rostdan osgan nomer qo'ygan ekansan. Nomer not turgan. Вот tez haydaymiz unda. Haydadik ko'rlar. Ukam nomer olib tashlabdi. Nima qo'rqitasan mani? Qanaqa nomering yo'q, qanaqa? Avvalda nomer bor, aslida ham nomer. What the? Qanaqa nomer qo'ygansan o'zi? 790. Yo'q, 70. 70, 976, to'g'rimi? Keyin 70, to'g'rimi? Bu 16. Qashqadaryolik emasmiz biz, Xorazmlikmiz. 70 qo'yma, 90 qo'y. 90 bo'ldi. Nimaga 70 deysan? 90 qo'y. Menga ham qo'y. Ha, 90 ekan. Mana, Yaxshi. mana qarang. Nomerim attashasansan nomeringni. Voy, aytgancha nomerimni olib tashlabman aytgancha. Mana nomersiz ketdik, haydaymiz. Bu yerda taksi to'xtab sana Nexa'da. Ana kulonchilar. Na na na. Ber, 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 ber. Orqasini qara, orqasini. Endi man haydayman. Sen nimaga haydaysan? Qara. Dabdaram chiqa boshlandi. 106 mingga 2000 olsam bo'ladi. Qanaqa. Uy, bizlar Nomer yo'q ekan, tez haydaymiz. Hozir man kerak. Akalar. Да. Hozir Bilol kelsin, uyga yurtini o'tirib turadi. Hozir to'xtab turaylik. U keldi, endi haydaymiz. Keldimmi? Keldim. Bo'ldi, hayda. Ishimga o'tib turaymi? Haydaverchi tez. U qayerda? Qanaqa GAI nomering yo'q? Ha? Ya. Biza yo'l qoidalarini bilamiz. Ko'rdinglarmi ukamni? Mana Vaqtimiz hali deymizda. Ikkinchi qismi ham chiqadi. Voy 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 voy, nima qilib qo'ydi mashinani? Dabdala qildi. Endi chiqib ketib. Yo, mashinani yordam! Voy, nima qilib qo'ydim mashinani, bechora mashinani. Hozir to'xtab turinglar, hozir man bir narsa qilib olay. Bo'ldi. Hayda! Voydat! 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 Voy kelasi chata. Voydat! Voydat! Kelasi ata. Opa, rulli bo'lsin. Короче, davom etamiz. Hayda! Va rulini buramiz. Hayda, hayda. Bo'ldi, bo'ldi, bugungi videomiz tugadi. Hammaga Yo'q. Xayr. Bolalar, obunachilar, layk va obunani bosib qo'yishingizni unutmasin. Bu o'yinni topolmaysizlar, kommentariyamda bor.